Yangi davr informatsion dasturining o'tgan yilgi sonida xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 32 sessiyasidan reportaj tayyorlangan va unda deputatlar bir masalani o'rtaga tashlagan edi. Ya'ni farzandlarimizning hayoti va sog'lig'ini asrash, bolalar o'rtasida yo'l transport harakati bilan bog'liq noxush holatlarning kamayishiga erishish masalasi. 2015-yildan beri bir og'riqli muammo bor. 24-chi maktab bilan 28-chi maktab Olmazor tumanida eng aholisi ichki o'zligi joylashgan joyda shunaqa ko'p bola o'qiydi. O'sha yerga sizning rahbarligingiz chiqqanimizda bizda haligi ishlar yetishmaslik sababli o'sha GAI qo'yish kerak deganimizda GAI shu yerda turmaydi, ikkita maktab qoldi. Safiskiyga chiqsangiz yoki Nurafshon ko'chasida chiqsangiz 300 metr, 400 metrdan hatto uchishlar turadi, inspektorlar turadi. Nega o'sha yerga inspektor qo'yilmaydi? Joylarga ham chiqib o'zimiz bir ko'ryapmiz bu bo'yicha. Albatta bu bo'yicha hech qanaqangi kerak bo'lsa biz apparat xodimlarimizni ham ertalab vaqtini rejalashtirib turib bu yoqqa apparat xodimini ham qo'yamiz. Maktabga o'tish qaytish paytida o'sha yerda turib xizmat tashkillashtiriladi. Ushbu masala yuzasidan o'rganish ishlari olib borgan Toshkent shahar yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi deputatlarning bu tashabbusini ijobiy hal etdi. Ko'pchilik masalalar sessiyalar davomida o'rtaga tashlansa-da, ularning yechimini uzoq kutishimizga to'g'ri keladi. Ba'zida yechim topiladi, ba'zida esa o'sha yechim uzoq izlanadi va oxir oqibat umuman topilmaydi. Ammo bu galgi masalaga jiddiy yondashuv bo'lgan ko'rinadi. Har holda farzandlarimizning taqdiri, qolaversa, bolalar o'rtasida yo'l transport hodisalarining oldini olishga erishish masalasi dolzarbligiga ham e'tibor qaratilgani ko'rinib turibdi. Olmazor tumanidagi 28-chi va 24-chi maktablar oldida ertalab 7:00 dan 8:30 ga qadar yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining faoliyati yo'lga qo'yilganini ushbu masalaga ijobiy javob qaytarilganligi bilan izohlay olamiz. 28-chi maktabda o'g'lim o'qiydi. Mana har doim qarasangiz tirbandliklar, shofyorlar endi qaraydimi, qaramaydimi? Yo'l patrul xizmat xodimlari qo'yilgan yaxshi bo'libdi mana ijobiy masalan. Xavfsizlik bab ijobiyda bab bolalaringizni olib kelasiz, olib ketasiz, bab ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Ko'ngil to'q bo'ladi ota-onalarda ham, farzandlar ham bemalol svetoforni o'tib maktabga o'qishga borib kelishga qiynalmaydi. Qo'ldan o'sha o'tqiz qo'yishyapti, mashinalarni to'xtatib, hammasi yaxshi, unga gap yo'q. Bizlar ham hammamiz ko'ngil xotirjam uyda o'tiramiz. Bolalar o'zi o'tib ishtiyot bo'lib kelishyapti, shunisiga shukr. Ota-onalar farzandlaridan xavotir olmasalar ham bo'ladi. Endilikda nafaqat 24-chi va 28-chi maktab oldida, balki Toshkent shahridagi 50ga yaqin ko'cha yuzdagi maktablar oldida yo'l harakat xavfsizligi xodimlari faoliyat olib borishadi. Bundan esa ota-onalarning ham, o'qituvchilarning ham ko'ngli to'q. Bularkan-ku ishlasa, degingiz keldimi sizning ham? Juda ham yaxshi bo'ldi yo'l patrul xizmati qo'yilgan. Biz ham xotirjammiz edi, xotirjam darsimizni o'tamiz, ota-onalar ham xotirjam. Yo'l patrul xizmati turishganda bolalarimizning xavfsizligini ta'minlab berishadi. Bo'lmasa ota-onalarimizni bolalardan xavotir olib, ayniqsa yosh bolalarimizdan boshlanish sinf ota-onalari kelib, masjidda turishardi, ko'payishib ketishardi. Bolalarning yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari uchun ularga muhim tushunchalarni berib borish talab etiladi. Bu bo'yicha ham ishlar ayni jarayonga kiritilgan va maktab o'quvchilariga tushuntirish targ'ibot tadbirlari ham olib borilyapti. O'zlaringiz piyodalar yo'lakchasidan o'tayotganingizda hech qachon yugurmangizlar. Sababi sizlarni bo'ylaringiz hali kichkina. Bir mashinalar bor, hozirda katta. Mashinalar, ularning orqasida bittasi to'xtasa, ikkinchisi yo'l bermasligi mumkin. O'shaning uchun hech qachon piyodalar yo'lakchasidan o'tayotganda yugurib o'tmaslik kerak. Bugun turli muammolarni ko'tarib chiqayotgan deputatlar bor, ammo shunchaki vazifasini bajarayotganlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Siz bildirgan takliflar ijobiy hal etilyapti, agar jiddiy talab qilinsa. Shunday ekan, yanada faolroq bo'ling deb qolamiz. G'ayrat Qurbonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.